Ana shu konditsionerni xonaga kirsam, oyim eslatdilar. Sen shundan qarab ber. Xonada qanaqadir namiq hid kelyapti, konditsioner yaxshi ishlamayapti, degdi. Eski tushib qoldi. Bir oydan oshib ketdi mana buni. Filtrni yumaganimga. Menimcha hozir bitib ketgandir, mana shu to'lgandir. Tozalab turish kerak mana shuni. Mana shuni ham hid chiqaradi, yomon. Ana sasib ketadi xona. To'lgan ekan-da mana changi. Ko'ryapsizlar? Mana qaranglar. Qanday chang bo'lib ketgan. Mana ko'rsanglar. Mana toza bo'ldi. Endi sekin qo'yib qo'yaveramiz buni. Master, paster nimadir chaqirish shart emas. Mana bu anaqasi ham o'zgardi mana. To'xtami shamol qara. Ha? Qattiq yuribdi. Boyagidan yaxshi beryaptimi? Ha, ichida filtri bor. O'shani yudimda, ko'ryapsan, mana zo'r beryapti. Sal pasaytiring. Yaxshi-ku. Sal suruqdami? Qattiq uryapti. Nima uryapti? Yomon uryapti. Sal pasaytiring. Bo'tga ham uryaptimi? Bo'tga.